Bu birgina nafas olish uchun kurash. Shifoxonalarda joy yo'q va Nazir Ahmad uyida davolanmoqda. Ko'plab afg'onlar xuddi shunday qilishga majburlanmoqda. Kislorod ballonlari narxi 2 barobarga ko'tarilgan. Hukumat hech bo'lsa bizni kislorod bilan ta'minlash kerak, dedi Nazir Ahmadning qarindoshlaridan biri. Men bo'sh ballonni topishim mumkin, lekin kislorod qimmat, deya qo'shimcha qiladi u. Afg'oniston sog'liqni saqlash tizimida vaziyat har doim tarang bo'lib kelgan. Bugun ahvol yanada og'ir. Zaxiralar yetishmasligi ustiga yana bir xastalik va idoraviy fasod. Qator matbuot xabarlari ortidan omma noroziligi kuchaymoqda. Mana bu tasvirda sog'liq tizimi xodimi go'yoki 80 ming dollarlik poraning bir qismini sanab o'tirgani aks etgan. Hozir u hibs qilingan. Afg'oniston mana bu sizdirilgan audioda birov sunniy nafas berish uskunasini sotishni taklif qiladi. Uning da'vo qilishicha uskuna hukumatdan o'g'irlangan va mamlakatdan o'g'irlikcha olib chiqilgan. Men qator shifokorlar bilan maxfiy gaplashdim. Ko'plar g'azabda. Tibbiyot xodimlariga ajratilgan pul va asbob uskunalar jabha chiziqlariga yetib kelmayapti. Bir kecha juda ko'p bemorlar hayotdan ko'z yumishdi, chunki ularga qaraydigan shifokorlar yo'q edi. Ularning yaqinlari hatto janjal qilishdi va shifoxona derazalarini sindirib tashladilar. Bu hollar shifokorga qanday ta'sir qiladi? Bu sizni tushkunlikka tushiradi va hafsalangizni pir qiladi. Hukumatdagilar nima qilishayapti bilmayman. Hammasi korrupsiyaga botib ketgan. Corruption is a huge issue with the Afghan government. Korrupsiya butun boshli Afg'oniston hukumatida juda katta muammo, xususan yaqin haftalarda juda yirik mablag'lar yo'naltirilgan sog'liqni saqlash vazirligi tizimida. Vazirlik o'tmishda hech qachon bu qadar katta mablag'lar bilan hisob-kitob qilmagan. Shoshilinch vaziyatda samarali nazoratni o'rnata olmaysiz. Hukumat barcha idoralarni tekshirishga va'da bergan, ammo jamoatchilik ishonchining yo'qligi boshqa ta'sirga ham ega. G'ayritabiiy fitna nazariyalari ortidan ba'zi odamlar kasal bo'lganlarda ham davolanishga borishmaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda bu yerda shifokorlar bemorlarni o'ldirishi va buning uchun pul olish haqida mishmishlar tarqatilmoqda. Bu mutlaqo asossiz. Men bu da'volarni rad etaman. Odamlar shifokorlarga ishonishlari kerak. Yaxshiyamki, ko'plab odamlar bu yerda shifo topib, o'z uylariga qaytishmoqda. Ayni paytda zo'ravonlik davom etmoqda. Hukumat bilan muzokaralar kechayotgan bo'lsa ham, toliblar hujumlarni kuchaytirishmoqda. Shundoq ham qashshoqlik girdobida qolgan mamlakat aholisi virus tufayli yordamga qarab qolgan. Afg'onlar bir emas, bir necha jabhada yashash uchun kurashishmoqda.